Ana endi kapitalni boshqarish formulasi. Kapitalni mana shu formulaga mos haligi boshqaramiz. Bu formuladan chiqib bo'lmaydi. 60% kundalik oborot bo'lsin, ora-orada 1 oy 2 oy ichida oborot bo'lsin, 30% 10% o'sha pullaring uzoq muddatli bo'lsin. Bu degani 100 so'm pullaring atigi 10% ni tiksalaring bo'ladi. Zdaniyaga ham boshqa joyga ham undan oshig'i emas.